Bizler ayollarımızı gapiga kirib, maslahatlariga kirib, ularni ko'rsatgan yo'rg'idan chiqmasdan hamma sarf xarajatlarni kelin tomonga yuklab bo'lgan edik. Bütün meybeli yu, spalni yu, uyga osiladigan parda yu, u yerga soladigan gilam yu, u yetmaganda yana osh qildirib uyalmasdan kiyov tomon 300 lab odam boshlab bordik. Yana uni qilib kelgan meybelidan kamchilik topib, olib kelgan jihozlardan kamchilik topib, qancha-qancha insonlarni dilini vayron qilib bo'ldik. Hozir ham o'sha Salmundaro mebel qilgan tomon qaynadadan tishli ko'rayotgani yo'q. Sani onangni qilib kelganini qara, sani dadangni qilib kelganini qara deb. Ular ekan mana xudoga shukr ko'payapti. Deyarli har kuni kiyov tomon osh berish odati bo'layapti yurtimizda. Bu o'sha ahli ilmlarni himmatlari, o'shalarni tushuntirishi natijasida xudoga shukr yaxshi tomonga avvalgi ota-bobolarimizni to'y qilishlik odatlariga alhamdulillah yana qaytib o'tayapmiz. Jumla ishda bordir orzu e'timod, dinni mahkam tutki topgaysa najot deydilar Jaloliddin Rumiy rahmatulloh alayh. Hamma ishda orzu havas bor. Uni orzu ana unda qilaman, munda uy qilaman, mana unda qilaman, mana mashina olaman, bu qilaman degan orzu havasi hamma qilaveradi. Mayli, nimani orzu havas qilsang qilaver, lekin dinni mahkam tutgin, najot topasan deyapti. Dindan chiqib ketmagin, o'zingcha har xil bid'atlarni chiqarib, har xil bir g'ayri dinlarni yo'nalishini tutib, o'shalarni qilayotgan odatlarni san musulmonni odati deb ushlamagin. Gunoh bo'ladigan ishlarni san savob bo'ladi deb qilmagin. Tindoshlariga o'xshab yurib, hayajon deb kelib gapirishini xohlayman. Iltimoslardan yordam beringlar. Yarım yılda kalp gitmeyi, musafiri yurtta beylerim. Sizlerden iltimas kılıp sorayım ben. Yolda bizini ayamayınlar. Yerdeden boştaki tavırları kısıp, kısılıp kal geldi sebeple. Başıki küçülü küçülü indi çeneler olarak gelmiş. Sizlerden iltimas kılıp ben yarıdan birim ben. Men katta yigit bo'lib xudo xohlasa elimizga, yurtimizga munosib o'g'lon bo'lib voyaga yetib, bu ham yordam beradi. Inshaalloh shukrlarga yetkazsin.